Ko'zlari ko'cha sovuq, ko'zlari qizarib ketgan. Bir paytlar orzusi katta edi, endi yo'li yo'qotgan. Onasi kutar deraza yonida tonggacha, lekin o'g'il qaytmaydi, qolib ketgan qorong'uda. Dastlab bir marta dedi, keyin yana qaytdi. Do'stlar kulib turishdi, hayot esa mayda bo'ldi. Qo'lidagi pul ketdi, keyin telefon, uy. Bir kun qarasa oynaga, tanimadi o'z yuzim. Qani endi vaqt ortga qaytsa, yurakdagi armonlar jim qolsa. Ammo yo'q, bu yo'lning oxiri qorong'u. Bir qadam noto'g'ri bo'lsa, bas bo'lasan yo'qolgan ruh. Narkoman bo'lma, uka, hayot bitta berilar. Qimor stolida orzularing yutqazilar. Bugun qilgan dunyo ertaga yo'l toza. Gurim noto'g'ri tanlov umrni sindiradi. Bo'lma, uka, ortingda ona bor. Qimor seni aldar, qo'lingda qolmas bahor. Pul emas baxt, insonlik eng katta boylik. Yuragingni asra, shu hayotning o'zi boylik. Ey, kazino chiroqlari yaltirar tunlarda. Yutaman degan umid aylangan yolg'onga. Bir uy ketdi, bir mashina, keyin oilasi. Qolgan faqat sukut va ko'zidagi pushaymonlik. Bolasi so'rar: "Dada, qachon kelasiz?" U esa qarzlar ichra yo'l topolmaydi hech. Bir taraf narkotik, bir taraf qimor. Ikkisi ham odamni tortadi chuqur zarlik tomon. Ey birodar, o'ylab ko'r bir lahza. Pul ketar, vaqt ketar, qaytmaydi ortga. Bugun trend emas, bugun gap haqiqat. Narkotik ham, qimor ham olib ketar hayot. Yurakni sotma, orzularni yoqma. Ona duosidan uzoqlarga qochma. Kimdir seni kutadi yorug' kunlarda. Qora yo'lni tashla, qaytgin nur tomonlarga. Narkoman bo'lma, uka, hayot bitta berilar. Qimor stolida orzularing yutqazilar. Bugun kulgan dunyo ertaga yuradi. Bir noto'g'ri tanlov umrni sindiradi. Bo'lma, uka, ortingda ona bor. Qimor seni aldab, qo'lingda qolmas bahor. Pul emas baxt, insonlik eng katta boylik. Yuragingni asra, shu hayotning o'zi boylik. Narkoman bo'lma. Narkoman bo'lma. Oxirida qoladi faqat inson nomi. Boylik ham o'tkinchi, o'tib ketar har dami. Hayotni sev, birodar, yashagin or bilan. Yorug' kunlar kutadi seni sabr bilan.